Bismillahirrahmanirrahim. Sulosi mujarrad 4-chi bob fa'ila yaf'alu bobining muzoafiga misol adda ya'addu addon ma'nosi tishlamoq. Mozida adda keladi. Aslida adido bo'lgan. Birinchi dotni harakatini olib tashab yuboramiz. Sukunli bo'ladi. Birinchi harfni ikkinchi harfga idg'om qilamiz. Addo hosil bo'ladi. Tuslanishi addo, addo, addu, addot, addota, adodna, adodta, adodtuma, adodtum, adotti, adodtuma, adodtunna, adodtu, adodna. Ma'nosi tishladi degan ma'noni beradi. Endi bu fe'lni majhuli uddo keladi. Aslida u di do bo'lgan. Birinchi dotni harakatini tashab yuboramiz. Sukunli bo'ladi. Birinchi dotni ikkinchi dotga idg'om qilsak, oddo hosil bo'ladi. Ma'nosi tishlandi. Tishlanishi oddo, oddo, oddu, oddot, oddota, odidna, odidta, odidtuma, odidtum, odidti, odidtuma, odidtunna, odidtu, odidna.